Valeyküm assalom. Savol javobsiz qoldi. Ming bor uzr. Qattasiz. Artrit lekin yura olmaydi. Xudo xolasi yaxshi bo'lib ketadi aytganlarimizni qilsa. O'pkada og'riq bor. Propolis nastoykasini ichirib ko'ring, ham badaniga surting. Shaydullayev, o'pkada og'riq bo'lsa. Propolis nastoykasi yoki masla propolisi saryog'ga aralashtirib degan joyim bor, shuni toping-da, saryog'ning ichiga propolis solinadi. O'shani top, o'sha videoni top, o'shana qilib ishing. Так, pastga tushdim. Gepatitga dori kerak. Boya telefon aytgan telefonimga nomer telefon nomerga telefon qilinglar Toshkentdan bo'lsangiz. Agar Qozog'istonda bo'lsa, Qozog'istonda ham nomerini qo'yganman. Reumatoidni artritga. Yorgon yo'chvolchang. Zobka nima qilsa bo'ladi? Taqirmon aka, rahmat sizga. Gaymaritim bor. Siz tufayli tuzaldim Xorazmdanman. Sog' bo'ling, oddiy bola. Mana uy sharoitida bepul gaymaritda davo. Oddiy bola. Ana uni qilganda bu kishi. Qizil lavlagini burniga tomizib yurgan. Joni sog' bo'lsin, birodar. Zobka nima qilish kerak? Zobka qo'y tikan. Qo'yga o'xshab qolay tikan. Endi hozir bor yo'q bilmayman. Ayni damda ana qilishingiz mumkin. Korning lapchatka belay yoki nimalardan o'sha narsalarni topishingiz kerak. Ya'niki durnishnik zobovidniy yoki korning lapchatka belay. Так. Bayramlar bilan. Assalomu alaykum Ma'murjon aka. Так. Pastga tushdim xullas, pastga tushdim, uzr. Vo, pastga tushdim. Assalomu alaykum, valaykum assalom. Oq dog'larga ayting. Reumatizmga nima qilsa bo'ladi? Baraka topkir, Nigar Maksim. Agar erinmasangiz, profilimga kiring, reumatizmga aytganman. Sizga uchun bu yerda alohida aytishim shart emas. Video qilganman. Iltimos ko'ring. Soqol chiqarishga video qilganman. Ichkilikni iltimos, ichkilikka otni terlagan terisi mana shunday yordam beradi, birodarlar. Ot yugurib-yugurib terlaydi-ku, baraka topkurlar. Ot yugurgan payt terlaydi. O'sha terini olinglar. Terlagan temirisini, terini. Aroqqa solinglar, aroqqa. Tushundingizmi? O'shandan imijimida erlaringizga, ichiyotgan, ichayotgan odamlarga bering. Otdek kishnab kishnab ichmay qoladi. Effekti bor, o'tkazildi. Hali yoz kelsin, sizlarni ko'zlaringga ko'rsatib turib, mana shuni shunday qilsalaring, mana shunday bo'ladi. Ya'niki sassiq popshak bor-ku, sassiq qo'ng'iz daraxtlarga yuradi. Ushlasangiz uni sassib ketadi. O'shani aroqqa nastoyka qilib qo'yib, o'sha keyin suzib olib, o'shani aroqqa quyib bersangiz ham ichkilik taylab ketadi. Tushundingizmi? Tug'ruqdan keyin ich qotishgan. Seminalna. Seminalna, ya'niki zig'ir urug'i. Yoki, ana uni sulini bor-ku, sulini qaynatib ichib yuring. Gemoroyga, birodarlar, yaxshi zulukchi topinglar, zuluk qo'yuvchini topinglar. Zo'r yordam beradi, aytib qo'yay. Ichki, tashqi. Tushundingizmi? Ichki gemoroylarga. Keyin hozir aytganim bilan hozir baribir topa olmaysizlar unday giyohlarni. Ya'niki anavi garets pachichuydi. Garets pachichuyni degan giyoh bor. Ey mana o'ng qo'lim. Lanati negativlar. Tuduqlanishga video qilganman. Allah Allah tak. Assalomu alaykum, va alaykum assalom. Chiqotishga o'riga ko'p hojatga chiqaman. Assalom. Gijjaga video qo'yaman. Murodbek Siddiqov, va alaykum assalom. Murodbek Siddiqov, assalomu alaykum pochcha. Siddiqov. Murod.
Мурат. Гнойная хроническая ангина. Эль Нара. Керосин найдете? Керосин, авиационный керосин. Этом горе обработку сделаете или найдите очень хорошие средства. Это гвоздики. Знаете, что это? Гвоздика. Маленький-маленький. Прокипятить одну столовую ложку на 200 грамм кипятки. И полоскание горла делаете. Хорошо? Пелый нефрит, кагамдаво чорлан айтин. Айты вот кемман, а Русхан, телефон номер лараем кой кемман. Почечный чай чеберин, пелый нефрит. Клокшин лаши сабаблар джудеем көпті. Поликистоз. Поликистоз, лечение чистотелом. Чистотел. Чакалоларга юта. Нечо ойли, карамды барген йопштринг, асал суртып. Мафтона бунем айтып өткенмін. Кәрамды барыға асалды сұртып, өпке қысымыға, көкірі қысымыға қойып, өріп ташайын бір 2-3 сотке. Терласын бір.